Assalomu alaykum. Efirda Olimpikus axborot tahlili dasturining ilk soni. Studiyada men Zafar Imomxo'ja. Suhbatdoshimiz esa O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotibi Oybek Amilovich Kasimov bo'ladi. Assalomu alaykum. Og'ir atletika haqida gap ketganda shuni aytishimiz mumkinki, hozirgi kunda прошёл онлайн турнир, очень хорошо прошёл. Jumladan O'zbekiston taekvondochilari mana pandemiya munosabati bilan 9 oydan beri yirik xalqaro musobaqalarda ishtirok etishmadi. В основном сейчас идёт большой уклон на общую физическую подготовку спортсменов. Xitoy Olimpiya qo'mitasi bilan muzokaralar o'tkazdik. Sanab o'tgan barcha jabhalarni o'z ichiga olgan memorandum imzolandi. Yengil atletika bo'yicha terma jamoamiz a'zolari ham sog'inib kutgan o'quv mashg'ulot yig'inlarini boshlashdi. Мы спортсмены такие фанатичные, любим своё дело. Demak, yaqin 20 daqiqa davomida biz bilan birga bo'ling.